Yo'llarda xavfsizlikni manzilli ta'minlash bo'yicha respublika ishchi guruhining Jizzax viloyatidagi o'rganishi davom etyapti. Navbatdagi manzilda jamoat transportini rivojlantirish, fuqarolarni transport vositalaridan foydalanish chog'ida xavfsizligini ta'minlash masalasiga e'tibor qaratildi. Jarayon Jizzax shahri markazida joylashgan Ko'k bozor hududida o'tkazildi. Aholiga jamoat transportidan foydalanish to'g'risidagi fikrlarini o'rganish maqsadida haydovchi va yo'lovchilar hamda aholi bilan muloqot o'tkazildi. Jamoat transportini boshqarasiz, to'g'rimi? Yo'lovchi tashimoti Bana şu yerde yaratılgan şart-şaroitga o'zingiz fikringiz qanaqa misol uchun? Birinchi o'rinda taksilar mushayt qiladi bizga. Mashinani o'zi qo'yib oladi, o'rtada yo'lda ustida taksilar o'zi turib oladi. Kuzatmasangiz toshinga qatnaysizmi? Ha. Yo'lash tashvoliyati bilan shug'ullanasiz. Nima uchun transport vositasini yo'lni qatnov qismiga qo'yilgan? Shu ana shu stenkachilar chiqarayotgan bo'lsa shu bozor ma'muriyati mana shu yerdan mashina qo'yishgan. Hamma ham tartibga olinadi. Ushbu joyda sizga yaratilgan sharoitlar haqida nima fikr berasiz? Mana misol uchun yo'lni mana piyodalar yo'lagiga savdo rastalari qurib olishgan. Bu turibdi mushohada qilyapti masalan. Masalan ana bu yerda yo'l yomon bo'yotganda o'tolmaymiz. Oshim. Qulgan bo'lsangiz, e'tibor qilgan bo'lsangiz, umuman o'tolmaydi mashin qarsillab ketadi bo'lsa. Nima takliflaringiz bor? Taklif shu ana sherlarni tekislash qo'yishsa, mana ularni olishsa. Birorkan odamlar turayotgan joyni ko'ryapsizmi? Hammasini meva bozor, gazvodachilar, mana bu Ana o ayak sapojniklar egallab olgan. Odam turishga joyi yo'q. Minishga ham qo'rqasan, tushishga ham. Turib bir-biriga turtilib ketsa nima bo'ladi birontasi? Mana yetti yaxshi joy emas-da, mana stoyankani to'g'irlash kerak. Mana hozir qarang, 7 ta avtobus mana shu karmanga sig'adi. Bu nari boshqacha borish kerak, boralmaydi. A kiyim magazinchi bilan urushamiz, baqirishamiz, mana shu bilan baqirishamiz. Stadion, vokzal yo'nalish bo'yicha karmanimizda savdo sistemasi ko'payib ketgan. Non sotuvchi, meva sotuvchi, etudus, gazvodachi, hamma narsa bular yo'lda bekib qo'yadi. Qancha biz murojaat qilyapmiz bozorkorlarga, bunday qilmanglar, bular chiqarib tashlashdi. Bundan tashqari mana bu tomonda Toshkentga qatnovchi yengil avtomashinalar qo'yib tashlashgan. Bizda avtobus kelish yo'nalishiga xalaqit beryapti, kira olmayapti karmanga. Mana hozir yana ko'rib turibsizlar, mana qazilib tashlagan. Necha marta litsenziya rahbariyatimizga borib aytdik, ular bilan birgalikda hokimiyatga chiqdik. Aytishdi, qilamiz, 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 lekin iloji yo'q. Kirish davomida mana hozir uzun avtobuslar tagi tegib, hozir resurslar sinib ketyapti. Necha marta murojaat qilib, foydasi bo'lmayapti bu narsaga. Ular uchun joy yo'q. Bag'dodaga? Ularni mana bu.